Chopar Krisa sarguzashtlari YouTube'dagi Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. 8-qism. Ovoz berdi Janob Alfa va Sarbo. Suvlar toshqin, daryo to'lqin, o'tolmayman, yor, yor. Va, zerikib ketib, nima bu? Hech kim yo'q. Nima edi? Mashinami? Mana shu narsaga tushunmadim, vashi g'alati. Yo'qma yo'q. Nima bu, sharpami? Mashinami yo odammi? Qayoqqa ketdi? Qani u? Cheater kirib olganmi deyman? O'yin boshidan tugadi. What the fuck? Bular nima balo bu? Namuncha tez. Ha, manimcha ketganga o'xshaydi. Mayli, cho'q qo'y. Yo'l davom etamiz. Daryo to'l. Voy bila! Sen qayerdan? Yo'qma yo'q. Hozir yo'q eding-ku. Sen o'sha cheatersan, to'g'rimi? Tegma menga, iltimos. Брат, ko'rinishidan o'zi yaxshiga o'xshaysiz. Брат, mani eshityapsizmi? Mani kechiring, iltimos. Kechirdingizmi? Yo'q, yo'qmi? Bilasanmi ukam? Biz uchtamiz. Salom, salom. Ha? Yo'qma, yo'q, mani go'p-so'p qilyapsizlarmi? Baba, mani hech narsam yo'q. Hozir tushganman, bitta kaskamdan tashqari. Mani o'ldirib foyda topmaysizlar, iltimos qo'yib yuboringlar, sizlarga loot qilib beraman. Mayli, o'zinglardan ko'ringlar. Hozir opamga telefon qilaman. 9 1 1. Bo'la qoling, opa, ola qoling. Uni opasi mana shu mahallaga qaraydigan участковый edi. Telefon chaqiryapti. Telefon chaqiryapti. Va uni ozgina tomi ham ketib qolgan edi. Yaxshi. Alyo, nima deysan? Alo, iltimos menga opa yordam bering, iltimos. Kim menga yordam bermasangiz bo'lmaydi. Mana bu yoqda meni ko'p stoq o'ldirishyapti. Iltimos, qo'yib qo'ymang, pachinka yo'lik. Manda ayb yo'q. Uztelecom. Nima? Qo'yib qo'yishdimi? Xavotir olma, biz seni qiynamasdan o'ldiramiz. To'g'ri, брат, to'g'ri. Ha, nima baqirib turibsan? Ma buni ol. Va o'zing bilgan narsani qil. Ma. Yaxshi, yaxshi. Men hozir seni bu bilan ketingni yoraveraman. Yo bo'ldi, iltimos, meni kechiringlar. Boshla, ko'p bo'ladi. Nima? Yo, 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 iltimos. Agar men uradigan bo'lsangiz, atamga aytib beraman. Yaqinlashmang menga. Nima? Maniki. Vata! Boshing toshdan bo'lsa iflos. Bu kuningdan o'lganing yaxshi. Nima? Endi sanmi keyingisi? Kela qol. Yo, yo, qo'rqib ketdim. Menda pulemyot bor. Yo, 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 hazillashdim, hazillashdim. Menda esa bunaqa. Yo, yo, bo'ldi. Men ikki martalab hazillashdim. O'qlaymiz va men seni otib o'ldiraman. Nahot hayot shunaqa bo'lsa, yaqinda tushgandim. Lekin menga farqi yo'q. Oxirigacha kurashaman. Vata! Kel urlaring. Ot! Bo'l! Erkaksan ke? Yoki boshqa, a? Yo, yo, men borib o'tirmayman, men shu otaman. Hozir, ha? Yo'ma, yo, bu qanaqa opa? Men ayollardan qo'rqaman. Mendan qo'rqaman, ketdik. Xayr hammaga. Xayr. Shoshma, qanaqa opa? Shoshmalaring. What the fuck? Tushunmadim, qanaqa opa dedi? Yo'qma yo'q. Mani opam shekilli. Opa? Salom. Ukajonim. Tatib ko'r va tanla. Ta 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 ta. Tatib ko'r va tanla. Pepsi'ni ritmida bo'l. Pepsi'ni ritmida bo'l. Pepsi. Pepsini, Pepsini ritmida bo'l. Pepsini ritmida bo'l. Mazali. Ma! Bir tenga qimmat musar. Babi Pepsiga yetolmaysan, cho'chqa. Mahallamdek boshidagi magazinda Pepsi qolmabdi, товар. Nima? Bu qayerdan kelib qoldi bu? Qanaqadir bankmi hozir spawn bo'ldi? Wow. Bir umr shunaqasida orzu qilgandim. Darrov darrov maktabga borib kelaman. Ustozlarimni bir ziyorat qilib kelaychi. Wow, eng so'nggi modeli, va? Vashi zo'r. Olg'a! Wow, tezligini qaranglar. 3 otim, 3. Ha? Kolani dishimi? Cho'ta g'alati. Men PUBG'da oldin kola ko'rmagandim. Ha, demak bu yerda kimdir bo'lgan. Qani? Da, chiqarilgan sana kecha ekan. Demak bu yerda hozir kimdir bo'lgan. Yaxshi, yaxshi. Demak bu yerda krisalarga o'xshab yotib poylash kerak. Ha, nima toshmi? Yangi versiyami? Endi tosh olsam bo'ladimi? Yaxshi, olamiz. 1, 2, 3, menimcha yetadi. Ha, yana qanaqadir arqonmi? Nima bu PUBG'da bormidi? G'alati обновлениялар. Salom, kim bor? Hehe, bu Jekko. Yes. Oh, drabash, yana qanaqadir o'tiradigan bombalar nima? Yana nimadir bormi? Mayli, olmadan olganim bo'lsin. Ko'raylikchi, bu yerda nima bor ekan. Stop bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qila olamiz a? Degan savolingizga javob, mana shu videoni описание sida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar jigarlar. Hammaga omad. Nima bu yerda? Nima? Nima shu katta? Yo'ma-yo. Kallamda katta-yu, ha? Olamiz. Manimcha liga bugunga yetadi. Yaxshi, yaxshi. Birinchi tuzoq qo'yamiz. Ma, ma, ma. Hihi. Endi tepaga chiqib poylasam bo'ldi. Hop, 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 hop. Hozircha hech kim yo'q. Lekin manimcha kimdir kelib qoladi. Qarasak bo'ldi. Ha? Ana kelyapti. A, dumbal. Nima? Loot mi? Wow! Uch kaska-yu. Manimcha bugun omadim kelyapti. Manimcha Coca-Cola bilmasdan ichib qo'yganim sharofatiga bo'lsa kerak. Aha, aynan o'shani sharofatiga. Endi hozir ko'rasan. Wow! Menga yoqdi. Va! Voy kallam! Kim? Kim otdi? Kim? Qayerdasan, chiq! Ah, iflos! Voy, o'lib ketdi. To'nka. Bu kuningdan o'lib ketgani yaxshi. Nima? Bu yana kim? Voy крыса. Tayyor loot, tayyor, tayyor. Bu mani lootim, bu mani lootim. Ha, kim? Bu manman. Sanga yana sovg'am bor. Mana bunaqa. Ma. Hozir ushlab olaman, nima bu o'zi? Ah! Voy tentak. Jim jim jim. Bizani lootimiz esdan chiqdi-yu. Demak, loot qilishni boshlaymiz. Nima bor ekan ichida, ha? Mazza. Nima? Shuncha pul? Manimcha bugun pochon. Manimcha bugun manda Jack. Endi xotin indamay. Nima bu? Yo'qot buni. Ana, endi hammasi rasvo bo'ldi. Tasodifiy video. Mana yana Krisala mahallasida yangi kun boshlandi. Yana o'sha eski tos, eski hammom, hamma yo rasvogarchilik, yangilik yo onasini emsin. Esinglarda bo'lsa oldingi videoda o'lib ketgan bitta крыса mana bu raundda qayta tirilib qoldi. Voy belim. Atvar. O'zimni tuzog'imga o'zim tushdimi deyman. Ha, mayli, cho'xoy. Qaytadan loot qilamiz. Loot. Nima bu? Ha? Yaxshi, yaxshi. Qaytamiz. Manda bugun Jack. Juda ham yaxshi. Men sevgan qurol. Buni yordamida hammani ketini yirtamiz. Bu yana kim? Ne unaqa tushib ketdi? Nimani oldim ketdi? Ne unaqa спокойный? Mayli, mayli tushvor, ketini yirtaman. Yo, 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 брат, otmang, u yengiman. Yo, yo. Man otmadim. Просто qo'lim bosib yubordi. Nima bu? Nima qildi? Juda ham g'alati. Nima mayli. Shoshma. Bu yana kim? Nima? Man seni hozirgina o'ldiruvdim-ku. Man yana seni o'ldiraman. Tushunmadim. Shoshmanglar, bu umuman kulguli emas. Ha? Orqamda kim? Nima? Sen qayoqdan paydo bo'lding? Ma! Tushunmadim. Ne demayapti? Nima? Yaxshi, menda bomba bor. Va bu bilan seni ketingni yirtaman. Ma! Voy. Bo'ldi de endi, tur joyingda. Yo, agar qochmasam meni o'ldirasan. Yaramas. Yo. Yo. Bo'ldi, jonimga tegib ketding. Bo'ldi boshqa. Nahotki mani bitta o'yinda ham omadim kelmasa? Ma, Yo, ma, yo, ma. yo. Sen mani jonimga juda ham tegib ketding. Lekin sen o'zing mani oldimga kelding. Man seni bo'g'ib o'ldiraman. Yo, yaxshi otib o'ldiraman. Ma. Uzr, sizni unaqa qilmoqchi emasdim. Nimaga o'zingizni o'zingiz otdingiz? Man bu yoqdaman-u. Joyingiz jannatda bo'lsin. Oyo, boyagi bomba-yu. Buni esdan chiqaribman. Do'stlar, afsuski, shu yerda Chopar Krisi serialining 8-qismi ham tugaganligi haqida e'lon qilmoqchimiz. Agarda 9-qismni ko'rishni istasangiz, shu videoga like bosing. Atigi 2000 ta laykdan so'ng ushbu serialning 9-qismini Begzo PUBG Mobile kanaliga yuklashga va'da beramiz va kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Hammangizga kattakon rahmat, joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukur. Avaz berdi janob Alfa va Sarbo. Ovoz, mikrofon, kontent bor. Agar yoqib tushsa, qani layka bos bor. Farqi yo'q, dil, поделиться qil. O'rtoqlarga jo'natvorsin bir balo.